Hayda. Armonga qolma. Akrom aka, Sherzod, Elbek. Qarab tur. Himoyinki. Qara, ko'rsatasan. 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 Muxlislar halolmi? Ey, otangga rahmat. Ey, молодец. Otangga rahmat. Молодец. Muxlislar, bir qarsak bo'lsin. Ey, молодец. Mana buni halol deydi. Kelinglar, og'ayni. Darxon mahallasi Tilchkadan bozortgina olasan. Ha. Tilchkadan to'log'ingiz olasiz. Izi sovrin. Izi sovrin. Izi sovrin. Ayirgan polvon mikrofonga ki. Bizga millatchilik yo'q. Samarqandmi, Surxondaryomi, Qashqadaryomi, Toshkentmi, ayirganga beramiz, bir qarsak bo'lsin. Muxlislar, yo'lni. Mehmonjon, xush kelibsiz. Rahmat. Siz bizni hurmat qilibsiz, sizni Xudo izzat qilsin. Og'aynilar, Shovdan Berdi buvani nomidan 100 dollar bir lotiya. Nodir Jabborovdan 1 million. 87larning nomidan 3 kilogram pul. Bir ho'kiz. Shonazar boydan 100 dollar. G'iyos palondan 100 dollar. Payoz palondan 100 dollar. Ilhom Bomurodovdan 100 dollar. Xullas, yana kim edi? Elbekdan 100 dollar, kelindan bir qizil tuyani. Ahro Jurayevdan 1 million, Shoh palvondan 300 ming so'm pulni. Surxondaryodan So'xrob palvon ayirdi. Bir qarsak bo'lsin. So'xrob palvonni 600 dollar pulini, 2 million 300 ming so'mini, bir nortiyasini, bir ho'kizini bering. Palvon, bir tilak bildirib keting. Ot kimniki? Surxondaryo boysundan Amiri Muhtam akamizni chagir oti bilan halol ayirdi. Marhamat, palvon. Avvalo assalomu alaykum, muxlislar va to'y egalari. To'y qulli bo'lsin aka. To'y bolalar ham shunday elga xizmat qilib, yurtiga xizmat qiladigan bolalar bo'lsin. Rahmat aka. Taka og'ir emasmi aka? Ayting. Ayting. Rahmat. Ey, bo'yna 3-takani tashla. O'rtaga.